Assalomu alaykum. Sizlar bilan men Kozimjon G'ofurov. Tirdamax dasturidan soddalashtirilgan o'quv kurslar. Shaklni extrude yordamida ko'tarib qo'yishimiz mumkin. Buning uchun modifikator list, extrude, ext va bunga balandlik beramiz. Balandligi 6 metr bo'lib ketibdi buni. Fn f3 mana. Demak, shakl o'zining holatiga qaytdi. Bilib oldik-ya, demak, nuqtalarga oid ma'lumotlar shulardan iborat. Endi meslakdan sana o'rgataman. Frontaldan qaraylik, to'g'risidan qarayapman va kontrolni sonchani o'ng tomoni, garajchi menyudan liniyani olamiz va mana bu yerda bitta element chizamiz. Mana shu elementni qarab turing. Mana shu element birlashtirib qo'ydim va bu juda noaniq shaklda turibdi, to'g'rimi? Endi mana shu narsani o'rgataman. Buni aniq chiroyli shaklga keltirishni usuli magnet bo'limini yoqamiz, esta bosdim va bir raqamini bosaman, nuqtalar rejimiga o'tadi. Birinchi nuqtadan ushlab turib, sichqonchamizni mana bu yerda o'qlar mavjud bizda. Shu o'qlar turgan holatda, hozir bir daqiqa magnet bo'limiga kirib, sinab to'chil bo'limidan sichqonchani o'ng tomoniga bosib kiraman, bilasizlar. O'ng tomoniga bosib, grid points degan katakni olib qo'yaman, ya'ni setkalarni sezmay tursin degani. Va endi mana shu bo'limni shirigini balandligiga to'g'rilab qo'yishimiz kerak. Buning uchun y shoxchasidan ushlab turib, mana bu joyga kelib turib ushlasangiz, shakl mana shu ikkinchi nuqtaga to'g'rilanib qoladi. Mana bu yerda ham shunday, mana shu nuqtani ushladim va x o'qi bo'yicha o'qni o'zidan ushlayapman, e'tibor bering. Qo'yib yuboradi bunda. O'qni o'zidan ushlab turib, yonidagi o'zini sherigiga teng holatga olib kelsam, tekizlanadi. Bu yerda bo'lsa nima? Y o'q kerak, to'g'rimi? Y o'q bilan tekizladim. Mana bu bo'limni ham tekizlaymiz. Buni tekizlash uchun bunga to'g'rilab qo'yaman. Buni o'zini tekizlash uchun bo'lsa y yo'nalishi bo'yicha mana buni sherigiga to'g'rilab qo'yishim kerak. Mana shu ikkala nuqtani to'g'ri holatga keltirish uchun bo'lsa belgilayman va x o'qi bo'yicha mana bu yerda to'g'rilab qo'yaman. Endi agar siz belgilayotgan paytingizda nimadir tasodifan qimlab ketib qoladi, buni oldini olish maqsadida biz eng kastani mana bu yerda zamok turibdi, ya'ni qulub selection lock toggle lock yopib qo'yish, bilasizlar. Demak, bir marta nuqtani ushlagandan so'ng probel, ya'ni sichqonchamizda klaviaturamizda eng katta komanda, eng katta chiziq probel bor, o'sha space, ya'ni yonida alt tugmasi, altdan keyin yonida yana bitta alt tugmasi bor ekan va shu yerdagi uzun komandani bir marta bosib qo'yish orqali biz buni qulflab qo'yamiz. Probelni bosdim. Mana qulflanib qoldi. Endi boshqa komandani ushlamayman, qarang, e'tibor bering. Qayerga bossam, mana shu komanda ishlayapti. Faqat bu taqdirda men y va x o'qlari bo'yicha ishlata olaman xolos, chunki o'sha nuqta ikkita o'qdan boshqa narsaga qotib qoldi. Probelni qo'yib yuborsam, mana shu kluchokni zamoyda bosib qo'yaman. Zamoyda bossam, endi yana ixtiyoriy belgilashim mumkin. Bu komanda faqatgina nuqtalar uchun emas, obyektlar o'z uchun ham amal qiladi. Aytaylik, mana shu obyektni o'zini belgiladim. Probelni bosib qo'yadigan bo'lsam, g'ni probelni bosdim va qarang, bu shaklda o'zi qimirlaydi joydan, lekin ikkinchi obyektni belgila olmaysiz. Nimaga? Chunki bu faqat o'sha ushlangan obyektlarni o'zi bilan ishlaydi. Probelni o'chiraman va endi yana belgilashim mumkin. Mavzuga qaytamiz. F ni bosdim, ya'ni front to'g'ridan qaraymiz va mana shu komandani ko'rib chiqyotgandik. 1 ni bosaman. Mana shu nuqtani sherigini balandligiga to'g'rilab qo'yishim kerak. Mana bunga to'g'rilab qo'ydim. Buni o'zini y o'qi bo'yicha mana bunga to'g'rilayman va ikkalasini ushlab turib, ozginagina mana bu joyga keltirib qo'yamiz. Mana aytaylik, biz butilka yasamoqchimiz. Yoki keling, mana ko'zaga aylantiraylikmi shu shaklda. Ko'za qilish uchun esta o'chiraman magnetni, mana bu nuqtalarni ushlayman va pastdagi fillet degan joydan buni sekin buramiz. Mana bu joyini ham fillet yordamida ozginagina yumshatamiz va pastki qism turibdi mana bu joyi. Buni ham fillet yordamida yumshatamiz. Yoki mana bu joyni o'zini ko'raylik bo'pti, mana shu joyni o'zini fillet emas, endi o'ng tomonda bosib corner bezel degan komanda mavjud. Corner bezel degan komanda yordamida o'zgartirib qo'yishingiz mumkin. Mana pastkini pastini to'g'rilaymiz sekingina. Bu tomondan mana bu ikkinchi shoxchani to'g'rilayman. Mana o'tgan gal x degan komandani klavish qachon ishlardi? X degan klavish mana buni joyida xalaqit bermaslik uchun o'chirib qo'yiladi. Shu payt x ni ishlatamiz. Mana ko'zamizni chetlarini tayyorlab oldik va endi x ni bossak joyiga keladi. Mana ko'za holatiga tayyor. Endi buni qanday qilib ko'zaga aylantiramiz? Buning uchun xuddiki o'sha kulollarda asbobi bor. Aylantirib turib ko'za tayyorlaydi. O'shunaqa asbobga o'xshagan komanda bizda mavjud. Buning uchun modifikator list ichiga kirib turib, lace komandasi bor. Latxe deb yozibdi. Bir marta bossam, mana, demak, o'shamizni ko'zaga aylantirib qo'ydi. Demak, bu qanday ekan?
Eğer siz de buna çıkmayan olsa, bana bu kısımdan Elegion durup da minimalde basacağız mümkün, Center'da basacağız mümkün, ya ki maksimalde basacağız mümkün. Maksimalde basacağız, programı bunu içgara geçirdi. Center'da basacağız, Center'dan başlayacağız bu arada ve minimumda basacağız merkezden. Biz odatda minimumda işletemiz, yani benim közümüz, köze gelenip oldu. Frontal'da basamam, F'de basayım, frontal'da gendi her gel. Line bunu ekranımız ve mobilde kamçılığı bulunduğu yanısı doğrulaşız mümkün. Bir rakamını basamam ve ben şu ikili noktadan üşüregen hal attı. Buralarda joy'dan kozu katamız, yani sen ötküzüp durup, şimdi bunu yine kaytattan let's komandasını veriyemiz. Minimalde basam, bana. Şimdi bize közümüz, yani çoynek yokuşaklarına kalatı bir, ne deydi, stulçik yokuşak oldu. Şimdi kalın işleyken cereyanızda bana buna kadar kentlikten kopkoyan, yani rayına özgürlük gitti, çizgiler birbiriyle uçup gitken, bunu doğrulaşlık için siz modifikator listeyene bir madde basas ve smooth degen komandana katıramız. Smooth bana bir tutturup da smooth deyip nomlangen. Ol diye borup. Hazır. Ol diye boramen ve smooth'da bir madde basa degen bulsam. Smooth. Bana. Mana bunda qanday xatolar to'g'rilanib qoladi smoothda. Avto smoothni bossiz mumkin, buni o'zi yumshatib qo'yadi. Ya'ni smooth bir marta bossa, avto smoothni bossiz, mana shunaqa chizilish jarayonida konfliktlarni yo'qotib qo'yadi. Va endi let's modifier kiramiz. Let's ichidan segmentlar soni 16 ta emas, siz misol uchun 30 ta deb bersiz, shaklimiz anchagina yumshoq holatga keladi. 30 ta bo'ldi. Savol va takliflaringiz bo'lsa, kommentariyada qoldiring.